birinchi navbatda kayfiyatimiz juda a'lo. Juda xursandmiz birinchi navbatda tashrif buyurganimizdan. Bu bayramni biz intiqlik bilan kutamiz har yil, chunki bu bayram bizni milliy qadriyatimiz, bizni o'sha bolalikdan yuragimizda o'sha bir iliq tuyg'ularni bir mujassam etgan bir bayram bu. Chunki o'sha bu bayramda o'sha pishiriladigan ovqatlar, qilinadigan o'yinlar, sayillar bir o'ziga xos bir tabiatga ega. Bu bayramni hech qaysi bayram bilan o'xshatib bo'lmas. O'sha uchun bu bayramni boshqacha kutganimiz uchun kayfiyatimiz ham albatta o'zgacha. Navruz bu mana shu tabiatning yanada bir boshqacha bo'lib har yilda uyg'onishi. Navruz. Navruz. Va juda ham xursandmiz Tojikiston ahliga va Tojikiston aholisi bizni juda ham yaxshi chiroyli kutib olishdi. Bu uchun minnatdormiz. Navruz barchaga muborak bo'lsin. Bizni qarindoshlarimiz Tojikiston ahli bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Navruz yangilanish fasli va shu uchun hammaga omad tilaymiz, baxt tilaymiz. Kimni qalbida qanaqa chiroyli tilaklari bo'lsa, hammasiga erishishlarini tilab qolamiz va o'ylaymizki, bunaqa bayramlar, ya'ni O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi bunaqa bayramlar juda ham ko'p bo'ladi. Navruz muborak bo'lsin. Har o'zimo Navruz shavat. Navruz barchaga muborak bo'lsin.